Qizlar, mana bularni qaranglar, свежий kelgan. Mana bularimiz nechi puldan edi, qizlar? Mana, 200 000 bu клубника ligi. Mini этот клубника tortimiz. Mana клубника. Bunimiz nechi pul? 170 000 дубайский si. Mana bu mango 220 000 narxi. И Matilda yarim, butun triflelarimiz bor. И mana стаканчик dan hozir bizga qilib bering mana shundan uchta. Hop, Matilda trifleimiz bor. Matilda trifle 65 000, 55 000 дубайский si. 40 mingmidi mana bu? Anaqa yo'q, 45 mingmi? 40 000 malinaligi. И anaqalarimiz ham katta katta kesilgan, ko'ryapsizlarmi? Mana, o'zinglar ko'rsanglar bo'ladi. Cheesecakelarni ustiga shokoladlarni qilib berishadi. Katta katta кусок da bularimiz ham. И bu yoqda Napoleonchik imiz. Napoleonchik endi gap bo'lishi mumkin emas, qizlar. Уже bu yerda turadiganlar buni mazasini bilib, list list bilan olib ketishyapti deyishyapti. Ulgurishmayapti ekan.